Or nomus qurboni. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu ibratli video roligimiz tezda boshqalarga ham yetib borishligi uchun bor yo'g'i video ostida bir dona like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sevinch 17 yoshga kirganida uylariga sovchilar kela boshladi. Sevinchning ota-onasi qizlarini hali yosh deyishdi. Boshqa bahonalar qilishdi. Oxiri sovchilar to'yni kelasi yil qilamiz. Faqat ishonib qo'yaylik deb qizni fotihalab ketishdi. Bir necha kundan keyin Sevinchning qorni burab og'riy boshladi. O'tib ketar deb o'yladi, lekin unday bo'lmadi. Oxiri dardga chidolmay onasiga aytdi. "Esing joydami sen qizni? Fotihali qiz kasalxonama kasalxona yurarkanmi? Ma, og'riq qoldiruvchi dori ich. Shuni ichib yursang o'tib ketadi." Sevinch onasi bergan dorini ichib sal o'ziga keldi, lekin og'riq kundan kunga og'irlasha boshladi. Dori ham kunda iste'mol qilinardi, lekin og'riq kundan kunga kuchaya boshladi. Dorilar ham kor qilmay borar edi. Sevinch oxiri onasiga aytdi. "Doktorga boraylik, og'riq kuchayibdi" deb. Onasi kechki ovqatdan keyin oila a'zolariga qizining qorni og'riyotganini aytdi. Doktorga uchrashaylik deb Sevinch qo'ymayotganini ham aytdi. Dadasining jaqli chiqdi. "Birgina qorin og'rig'i deb doktorga borarkanmi? Qudalar oldida nima degan odam bo'laman? Quloqma quloq, ularning ham qulog'iga yetib borsa, qiz kasal ekan, doktorma doktor yurishibdi ekan deyishmaydimi?" Akalari ham dadasining gaplarini ma'qulladi. Sevinch endi dorilarni ikkitalab icha boshladi. Mana bir amallab to'y kuniga ham yetib oldi. Bir yil ichida aptika dorilarini ichib tugatdi-yo. To'y kuni ham bazir chidab o'tirdi. Dori ichishga qo'rqdi. Axir uning dori ichib yurishini bilishsa nima bo'ladi? To'ydan bir hafta o'tib, yotib qolgan yangi kelinni kasalxonaga olib borishdi. Afsus, juda ham kechikishgandi. Oddiy kasal zo'rayib, Sevinchning hayotini yemirib bo'lgan edi. Ertasi kuni Sevinch dadasining qo'lida jon berdi. "Dada, oyi, mana sizlarning yuzlaringizni yerga qaratmadim. Qaddingizni bukmadim. Akalarimning or-nomusini deb kasalimni hammadan yashirdim. Endi mendan rozi bo'linglar. Axir turmush qurdim, ortiqcha gap so'zsiz." Sevinch shunday deb jon berdi. Kasalxonani onani faryodi larzaga keltirdi. Shuning uchun oddiy kasal deb hech qachon beahamiyat bo'lmang.